Assalomu alaykum. Gelmintozlar parazitar kasalliklar guruhiga mansub bo'lib, asosan suv, oziq-ovqat hamda muloqot orqali yuqadi. Inson organizmida yashab, uning salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Jumladan, organizmning immun tizimini tushiradi, kamqonlikni keltirib chiqaradi. Terida turli xil allergik toshmalar paydo bo'ladi hamda asab tizimiga ta'sir qiladi. Aqliy jihatdan ortda qolish kabi holatlar ham kuzatilishi mumkin. Har yili respublikamizda 200 mingtagacha gelmintoz holati qayd etiladi. Ayrim muassasalarda zararlanish yuqori bo'lib, asosan interbioz va gemnolipidoz kabi kontaktli gelmintozlar uchramoqda. Gelmintozlar bilan zararlanishning 90%ni maktabgacha yoshdagi bolalar hamda maktablardagi boshlang'ich sinf o'quvchilari tashkil etmoqda. Amaldagi qonunchilikka ko'ra, mamlakatimizda har yili 2 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan bolalar davlat budjeti hamda xalqaro tashkilotlarning homiyligi asosida ichak gelmintozlariga qarshi davolanishadi. 2025-yilning aprel-may oyida 2 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan bolalar o'rtasida degelmintizatsiyaning birinchi bosqichi bo'lib o'tdi. Degelmintizatsiyaning ushbu bosqichida qariyb 4,17,300 nafar bola qamrab olindi. Jumladan 2,305,834 nafar 7 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan bolalar, 876,620 nafar maktabgacha ta'lim muassasalarining tarbiyalanuvchilari, 834,840 nafar uyushmagan bolalar orasida o'tkazildi. Gijjalar yuqmasligi uchun bolalarga shaxsiy va jamoaviy gigiyena qoidalarini o'rgatish lozim. Jumladan, ovqatlanishdan oldin, hojatxonaga borgandan keyin, ko'chadan kelganda, hayvonlarni parvarishlash va tuproq bilan bog'liq faoliyatni amalga oshirgandan keyin qo'llarni sovunlab yuvish lozim. Faqat yaxshi pishirilgan go'sht mahsulotlarini iste'mol qilish lozim. Yaxshi yuvilgan ko'katlar, mevalar va sabzavotlarni iste'mol qilish lozim. Choyshab va ichki kiyimlar ozodaligiga rioya qilish. O'zining alohida to'shagida uxlash. Boshqa odamlarning shaxsiy gigiyena vositalaridan foydalanmaslik. Kattalar esa xonadonda qat'iy tozalikka rioya qilish. Bolalarga dazmollangan kiyimlarni kiydirish. Uy hayvonlarini to'g'ri parvarishlash, ularni gelmentlarga qarshi o'z vaqtida davolash choralarini olib borish. Ushbu qoidalarga rioya qilish orqali siz nafaqat o'zingizni, balki oila a'zolaringizni ham salomatligini himoya qilgan bo'lasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.